piradazaka oling. Ya mana bular boshlasin. Ya mana bu boshlasin. Yo, siz boshlaysiz, boshlang. Dasturxonni kattalar boshlaydi. Keling amaki boshlab bering. Hozir. 1 minut 6 sekund. Bu hali beri kelmaydi bu. Lekin archasi kichkina ekan. Mani uyimda shunaqangi archa qo'ydim. Balandligi nesbandan 3 ta keladi. Bir kun samolyot uchayotib, archamni uchiga ko'tini qirib olibdi. Mana qirilgan. Yomon piradaz sizni aldaysiz. Ya, amaki orqa yonyapti. Indama. Серьезно. Ya, assalomu alaykum sheflari o'z davringiz. Lagancha keldi. Ma'lum musulchiqni kim chaqirdi bu yoqqa? To'ya qol musulkanga, balo borim bu yoqqa. Sen nima deyapsan? Buni musulkasiga Shohruxxon bordi, Munisa bordi, Diyora ham bordi buni musulkasiga. Xudoga shukr. Ya, amaki vobshe yonyapti, bu tutayapti. Jim turib o'chadi o'zi. Серьезно. Ya amaki, keling boshlangan siz ham yezvordingiz. 1 minut. Bu kelmaydi bu. 8 sekund. Gapirma jim! O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Yoningda kim? Hop, piradaz najim. Bu kim edi endi? Bu Ummonku amaki? Loyihaga o'xshaydi-ku bu, ummon deysan. Ummonni ksenokopiyasida bu. Akalar uzru maslar hammalarni tanitiraman-da, lekin hali burchakda kim tanimayman-da. Seryoz kim bu? Assalomu alaykum. Bu Munisa intergan-ku. Amaki 400 ko'rpachani kuydiradi, mashinasini itargan deyapman. Jim tarpatsan. Men shunaqaman, kimdir zo'r bo'lib ketsa ko'ra olmayman. Shunga orqam tutab yonadi. Ishonmaysizmi? Hozir telefon qilay. Alo Munisa, qandaysan? Men mani mashinangni itargan bo'laman. Qara, seni itarganmidim mashinangni? Qaysi ko'rdan shunga itartirdim mashinani bilmayman. Yo, rosta itargan. Aynan o'zi gulib ketay. Yana itaraman mashinangni. Ko'rdingizmi? Unga shu shekilli hozir yonadi, balki uyini yondiradi hozir. Ana bo'l. Mehmonlar qani? Amaki seryoz odam podam masakasiz. Hamma sizni kutib ketvordi. Mayli, tur, o'zimiz boshlaymiz. 1 minut. Meni minut. Yangi yil ham o'tdi ketdi buni 1 minuti bilan. Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar. Dadasi, paqida o'lib qolsam, boshqasiga uylanasizmi? Yaxshi niyat qil, nima deyapsan? Ota-onangiz majburlab uylantiradi sizni baribir ham. Siz qanday yashayman bu talog'im? Aldobsiz. Qiz bolaga uylanasizmi? Yo o'tirib qolgangami? O'lib oluvchi keyin anu qilamiz. Nima? O'lmaysan sen, yaxshi niyat qilgin. Men qaydaga suv olib kelay. O'lmaya. Dadasi, men o'lganimdan keyin o'g'limni opamga bering. Nimaga? Sunnat qiladi. Sunnat bo'lgan-ku. Uylantiradi, yaxshi xotin olib beradi. O'gay ona buni qiynaydi, och qoldiradi, ishtonini yuvmaydi. Men o'lgancha o'sha o'gay o'lsa bo'lmasmi, bolam? Normalni xotin toparman unda. Normalisi? Hali siz izlayapsizmi? Men hali o'lmay turib siz o'zingizga xotinni mosidan Bunga qarash kerak-ku. Men o'lganimdan keyin mana shu tillalarimni opamga olib borib bering. Nimaga? O'gayda qolsin. Opam rohatini ko'rsin. Razmer tushmaydi baribir uni. Opamgami? O'gayga. Siz hali uni razmerini bilasizmi? Hammaniki har xil tushmaydi-da. Men tinchgina o'lamanmi yo yo'qmi? Mayli. Davlening tushadi. Mayzmas ekan-ku bu. Nima qilyapsan? Bularni ham olib ketaman. Nariyoqqa parashok nima kerak? O'gay xotiningizga tashlab ketaymi? Bu Bavi parashoklari 100% Germaniya xomashyosi. Qattagina solsangiz ko'pirtirib, oq kiyimlar oq, qora kiyimlar qop-qora qiladi, qizillar qizil, sariqlar sariq qiladi. Dog' qoldirmaydi, o'ziga gard yuqtirmaydi, allergiya chaqirmaydi, chaqirsa ham kelmaydi. Yaltiroq sumkamni olib kelib bering. Qaysini? Ana Xitoydan olib kelganimiz bor-ku, zamogida ashula chiqadigan. Uni ham olib ketasanmi? Hamma narsamni olib ketaman. O'gayga hech narsa qoldirmayman. Doktor ahvoli qanday?
Hech narsa qilgan, oddiy gripp bo'lgan-ku bular. Ha, o'lsan. Grippaga o'xshan, vahima qilasan. Men seni bir Astraxandrozmi deb o'ylayman. Men o'lmaymanmi? Sen o'lmaysan. Sen birinchi meni o'ldirasan, keyin o'lasan. Dadasi, onamga telefon qiling. Uyda dokumentini olib notariusga ketyapti. Nomiga rasmiylashtirishga. Yuguring. Ha, onang yo'q. Olmagidan falak hayrondir, falak bo'lganiga pushaymon.